Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Asva Parfum kanaliga xush kelibsizlar. Biz Asva Parfum brendi erkaklar va ayollar uchun premium sifatda original atirlar sotamiz. Biz sizlarga katta yangilik qildik. 140 dona sovg'alar qo'ydik. 2 dona avtomobil, Gentra, Lacetti va 138 dona pul sovg'alari ayni Asva Parfum brendini mijozlari uchun 140 dona sovg'alar qo'ydik. Bir dona atir xarid qiling va mana shu avtomobil kaliti sizniki bo'ladi. Har qanday atir xaridingiz bu sovg'ada qatnashish imkoniyati. Bizda luxury premium sifatdagi original atirlar bor. 48 soat, даже undan ziyodasiga стойкость lari turib beradi. Erkaklarimiz uchun Asva Night juda ham ideal, kechki uchrashuvlar uchun juda ham zo'r ideal variantimiz. Bir sepishda barchani e'tibori sizda bo'ladi. Bu Asva Night'imiz qizlarni ajali deb nomlaganmiz. Bir sepishda barcha qizlarning nigohi sizda bo'ladi. Va Asva Freshimiz yoz uchun, mana shu issiq kunlar uchun juda ham ideal. Ichida dengiz notalari, limon bor va musk bor. Yoz uchun juda ham zo'r, xuddi o'zingizni dengizdagidek his qilasiz. Va Asva Darkimiz kuchli va zamonaviy erkaklar uchun juda ham ideal. Siz kuchli hidni sevasizmi? Albatta Asva Dark siz uchun juda ham ideal. Va ayollarimiz uchun ham Asva Queen, o'zingizni qirolichadek his qilmoqchimiz. Albatta Asva Queen taklif beramiz va o'ziga jalb qilish xususiyatiga ega va barchadan ajralib turasiz va albatta yigitlarimizni o'ziga juda ham tortadigan hid, qirolicha hidi Asva Queen. Asva Goldimiz ham juda ham ideal. Albatta o'zini elegant va zamonaviy ayollarimiz uchun va premium hidni va qimmat hidni sevuvchilar uchun Asva Luximiz ham bor va muloyim, yengil hidlarni sevuvchilar uchun esa Asva Soft va Asva Mistimiz ham bor, juda ham ideal va sevishganlar uchun romantik hidimiz Asva Lavi juda ham zo'r, ideal, muloyim va toza hidlardan. Va sizga juda ham noodatiy hid kerakmi? Asva Cherry, ichida bodom va vanillari bor. Asva Cherry, Cherry hidi kelib turadi, juda ham ideal. Albatta bizni telefon raqamdan murojaat qilsangiz, barcha ma'lumotlarni berib o'tamiz. Butun O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin ekranda ko'rsatilgan telefon raqamlarga. Va bizda aytganimizdek, 2 dona avtomobil va 138 dona pul sovg'alari qo'yilgan. Hozirdanoq buyurtma bering, raqamlarimiz soni cheklangan, atirlarimiz soni cheklangan va bizni sovg'alar o'yinimizda qatnashingizlar va 2 dona avtomobil va 138 dona sovg'alardan biriga ega bo'lingizlar va mana shu kalit albatta sizlarniki bo'ladi. Bir dona atir xarid qiling va avtomobil egasiga aylaning. Barchangizga omad. Sizlar bilan Asa Parfum kanali bo'ldi. Bizda barchasi original premium sifatda. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Barchangizga omad tilab qolamiz va atirlarimizni xarid qilingizlar. 2 dona avtomobil va 138 dona sovg'alari sizlarni kutmoqda. Get it, let's go. Yeah. Let's get it, let's go. Yeah.